Akalar, sizlarga apilka pechkani har xilidan topib buni ko'rasizlar. Aka, bularni bir chekkadan nechi pulligini aytib keting. Bular apilka pechkalar. Bular 160 ming so'm. Aha, 160 ming. Bu Bularni ikkalasi bir xil. Aha. Kattarog'i. Bularni 180 ming so'm. 180 mingga Bir berasiz. qopli bular hammasi qalin. Hammasi bir qopli 180 mingdan. 180 ming. Buni qopqog'i ham bo'ladi, Bor, bor. Qopqog'i ham bo'ladi. Samovarlar nechi puldan dedingiz buni? Qilib bo'ladigan aytovering. Bo'ladigan 1 200 000 so'm. 1 million 200 ming so'm. 50 talik. Narisi российский materiali, bular 900 000 so'm. 900 ming so'm российский materialligi. Bular kattalarimiz? 90 talik 1 100 000 so'm. 90 talik 1 million 100 ming so'm. Qalin bo'ladi buni ham. Qalin. Disklari qalin bo'ladi. Buni Bular oxir bo'yini 1 million 700 mingdan qilib berdi. 1 million 700 ming so'mdan ekan. Necheveykaligi. Yana nimalar bor, aka, video qilsak bo'ladigan? Ichkari. Mana pechkalaringiz nechi puldan, aka? Mana kichkina pechkalar gazga. Bular 115 ming so'm. 115 ming so'm. Kichkina raketa pechka. Aha, bunisi kattarog'i. 130 ming so'm. 130 ming so'm. Bunachi, aka, bu o'tinga ham ketaveradigan pechka. 135 ming so'm. 135 ming so'mdan ekan, akalar bu. Bu pechkalarchi, aka? Bu xonadonli qalin ular. Aha. Bular 160 qilib beradi. 160 ming so'm qalini. 135 ming so'm. 135 ming so'm. Sal yuqoriroq bo'ladi bundan. Qalinichi bu? Bu ham 330 ming so'm. Ular 330 ming so'm. List qalin bo'ladi ekan, akalar. 2 kilo ular. Aha. Buchi, aka? Bu ham bir xil. Buni olsam bir xil. Bu kitob o'qiydiganchi, aka, bu? Uni ham aytib ketavering. 90 ming so'm. 90 ming so'm. Buchi, aka? Bular 45 ming so'm. 45 ming so'm. Bu xon ekan, a? Ha, qonun aka. Bu xon nechiga nechi, aka? 50 ga 70 ga 50 ga. Nechi pul bu, aka? 90 90 ming. 90 ming berildi. Kattaroqlarichi xonlarni? Bu 180 ming. 180 mingdan. 120 ga 80 bo'ladimi? Ana shunaqa, 120 ga 80. Kattaroq ekan, a? Kattasi 200 ming, tepasi Shunaqa 200 ming shunaqa. 200 ming atrofi. Buni kattasi ichkarisi chap qo'ydi. Eng kattasi mana, aka, bu eng kattasi. Eng kattasi ashta. Ana shunaqa, 200 ming atrof. Bu pechkalarni aytdik biz hamma yo'l. Aka, turbalarni nechi pul qilib berasiz bunaqa? Buni turbalarni Qorasini aka, bularni 13 mingdan qilib beradi. 13 ming so'mdan ekan, akalar. Turbalar. Oqini 17 dan qilib beradi. Oqini 17 ming so'mdan. Bo'ldi.